Dasturimizda madaniy mavzuga oid xabar bilan davom ettiramiz. O'zbekistondagi Haydar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazi Toshkent davlat tibbiyot universiteti bilan birgalikda xalqlar urf-odatlari va oshxonasi deb nomlangan tadbirni o'tkazdi. Tadbirda universitetning professor muallimlar hayati, talabalari hamda Ozarbayjon millatiga oid yoshlar ishtirok etishdi. Muxbirlarimiz Uchqun Namozov va Dilobar Primovalar taassurotlari bilan o'rtoqlashishadilar. O'zbekiston va Ozarbayjon Navoiy va Ganchaviy davridan mavjud bo'lgan do'stlik aloqalarini hanuz mustahkam saqlab turgan ushbu ikki turkiy xalqni milliy qadriyatlar, urf-odatlar birlashtirib turadi. Albatta, Ozarbayjon madaniyat markazi, Ozarbayjon elchixonasi va Toshkent davlat stomatologiya instituti bilan hamkorlikda tashkil etilgan ushbu tadbir ham so'zimizni isbotlab berdi. Dunyo xalqlari madaniy marafoni doirasida bo'lib o'tgan tadbir Ozarbayjon milliy kiyimlari namoyishi bilan boshlandi. Buni qarangki, har bir milliy libosning o'z tarixi va ahamiyati bor ekan. Egningizdagi libos qanday libos va sizga bu qanchalik yoqadi? Egnimdagi libos bu Ozarbayjonlarni 25-20 yoshli ayollari, qizlari kiyadigan ko'ynak. Ular hashamatli to'ylarda kiyadigan ko'ynaklari. Mani egnimdagi ko'ynak Ozarbayjonlarni milliy kelinlik libosi bo'ladi. Так одевались раньше в Азербайджане молодые жигиты. На голове у меня одет полпак. Ustimdagi kiyimni ozarbayjonlik 30 yoshdan oshgan ayollar kiyishgan. Tadbir doirasida Tog'li Qorabog' madaniyatining o'ziga xosligini aks ettirgan kostyumlardan tashqari, hunarmandchilik buyumlari va qo'l mehnati yordamida tayyorlangan noodatiy anjomlar ham turkiy xalqning madaniyatiga qiziquvchi yoshlarga namoyish etildi. Chi bugungi tadbir doirasida biz Ozarbayjon madaniyatiga oid turli suvenirlar, kitoblar, xususiyle de Ozarbayjon madaniyat markazining loyihasi bilan O'zbekistonda nashr etilgan o'zbek tilinda nashr etilgan kitoblari biz namoyish ettiramiz. Madaniy tadbir Ozarbayjon xalqining milliy kuy-qo'shiqlari va raqslariga ulanib ketdi. Tadbirlarning asos maqsadi Ozarbayjon O'zbekiston o'rtasidagi do'stlik aloqalarini mustahkamlash va rivojlantirmoqdir. Ota-bobolarimizning bizga emonati bo'lgan Ozarbayjon O'zbekiston do'stligini O'zbekistondagi Haydar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazi doim mustahkamlashtirmak uchun yangi-yangi loyihalarga imzo atadi. Mazkur bayram tadbiri yig'ilgan ganlar uchun ajoyib tuhfa bo'ldi deyish mumkin. Aytish kerakki, bularning barchasi qardosh xalqlarning madaniyat almashinuvini yo'lga qo'yishga qaratilgan. Uchqun Namozov, Dilbar Primova, Temur Ibrohimov, Zamon informatsion dasturi uchun.